Barchangiz assalomu alaykum do'stlar. Sizlar barakot uskanada sizlar. Sizlar bilan esa tilab oldi. Karantinda zerikishlar bo'lmayaptimi? Hammasi joyidami? Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Chotki bo'ladi hammasi. Ramazon yaqin. Duoda bo'lib tursak, Xudo xolasa biz albatta g'alaba qozonamiz koronavirus ustidan. Bugungi videorolikka qaytadigan bo'lsak, videorolikimiz Farg'onada sotilayotgan avtomashinalardan bo'ladi. Farg'ona viloyatida sotilayotgan avtomashinalardan. 10 xildan oshiq avtomashina olganmiz. Xato va kamchiliklar uchun oldindan uzr so'raymiz. Video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmagansan, obuna bo'lib, o'sha qo'ng'iroq tugmasini tertib bersang, keyingi videorolikda o'tkazib olmaysizlar, Xudo xolasa. Kanalimizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarimizga, qadrdonlarimizga, do'stlarimizga alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz-da, videorolikimizni boshlaymiz. Demak, qadrli obunachilarimiz, sizlarga ilk ko'rsatayotgan avtomashinamiz Chevrolet Cobalt avtomashinasi, pozitsiya bo'yicha 4, 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Full komplektatsiyada ABS tormoz, konditsioner, sentr zamoy, hamma narsalari bor ekan. 47 000 km masofa bosib o'tgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 12 000 dollar kam va kiraskan metan haqida ma'lumot berilmagan. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bog'lanib, to'liq ma'lumotlarni olishlaring mumkin. Qadrdonlar, davom etishda davom etamiz. Navbatdagisi 2020-yil ishlab chiqarilgan, pozitsiya bo'yicha 2. Ko'rinishida, menimcha, ko'rinishidan yangi, shuning uchun probeg haqida ma'lumot berilmagan, nomer ham taqilmagan, bilishimcha. Xo'p. Konditsioner, ABS tormoz, sentr zamoylari bor. Bekanmi-ku, Xudo xolasa pozitsiya bo'yicha endi hamma narsasi bor, qo'yilgan, qo'yilmagan yangiliklari yo'q menimcha. Narxi 10300 dollardan kami bor ekan, ekrandagi raqamlarga bog'lanib ma'lumotlar olishlaring mumkin. Azla mana, navbat mashinani o'g'il bolasiga, Nexi 2 Don avtomashinasi 2010-yilda ishlab chiqarilgan, 250 000 km yurgan ekan. Gidralga 5 konditsioner bo'lishimcha, nimaga bitta konditsioner haqida ma'lumot berilmagan ekan. Xo'p, yurganligini aytib o'tdim. Narxi 5 000 dollar. Kam bor ekan. 5 000 dollar yozilgan, bilishim kami bo'ladi bu narsalarni. Ekranda nomerlarni qoldirayapman, bog'lanib bemalol nomer ma'lumotlarni olishlaring mumkin. Azlar Nexia'dan davom etamiz. Keyingisi ham 2010-yilda ishlab chiqarilgan. 1.6 motorda lüks beskanditsioner ekan bunisi. 5200 dollar narx aytilyapti. Probeg haqida ma'lumot berilmagan. Metani bor ekan, metani ko'rinyapti. Zapravkasi oldi degan. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bog'lanib ma'lumotlarni olishlaring mumkin. Keyingisi, mana keyingisi oila boqar mashina, O'zbekda oila boqar mashinasi, Damas avtomashinasi 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Bosib o'tgan masofasi 51 000 km yurgan ekan. Xo'p, narxi 7200 dollar ekan. Gaz o'rnatilgan. Kraska qo'ygan ma'lumotlarini ekrandagi nomerlarni qoldirayapman. Bog'lanib ko'rishlaring mumkin. Aslan, navbatdagisi Damas'da yangisidan so'ragan obunachilarimiz uchun bunisi 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Menimcha salondan yurgan, nimaki nomer taqilmagan bu bir. Ikkinchidan yurgani haqida ma'lumot berilmagan. Xo'p, narxi 9 000 dollar so'ralyapti ekan, menimcha kami bor. Mashinaga hech nima qilinmagan, salon holida yurmagan mashina faqat naqdga sotiladi degan ma'lumot berilgan ekan egalaridan. Mashina o'sha salondan olingan holatda turibdi degan, toki gaz ham qo'yilmagan ekan, benzinda. Egalari bilan bog'lanib, to'liq ma'lumotlarni olib, narxini tushirib, talashib, tortishib olishlaring mumkin. Men ekrandan nomerlarni qoldiraman.
Keyingi avtomashinamiz 1-pozitsiyada Spark avtomashinasi. 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 117 000 km yurgan. Gaz o'rnatilgan ekan, audio sistema, gidravlika, rul, texnik ko'rikdan o'tgan ekan, texnik motor qilingan avtomashina. Dehqonchilik, oldi chap qanotida yengil petnosi bor ekan, oldi chap qanotida petno bor ekan. Butun boshliq qanot sepilmagan. Petnochasi bor 2013-yil, narxi 5600 dollar. Menimcha kami bor, bog'lanib ko'rishlar mumkin. 2013-yil yangi motor bo'ladi. Ekranda nomerlarga bog'lanib ma'lumotlarni olishlaring mumkin. Keyingi avtomashinamiz, keyingisi ham Spark avtomashinasi, pozitsiya bo'yicha 2. 2012-yilda ishlab chiqarilgan bunisi 279 000 km yurgan ekan. Xo'p, gidravlika rul, konditsioneri bor, sentr zamoyidan qo'yilgan ekan. Ikkinchi pozitsiyada o'zi bo'ladi sentr zamoyi. Benzinda gaz qo'yilmagan ammo. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 5650 dollar so'ralyapti ekan. Bog'lanib, egalari bilan kamini gaplashib, talashib, tortishib olishlar mumkin. Biz nomerlarini ekranda qoldiramiz. Keyingisi, keyingi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi MX pozitsiyada, pozitsiya bo'yicha bu yerda 2-chi pozitsiya berishgan MX bo'ladi. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. 123 000 km yurgan ekan. Gidravlika ruli bor, audio sistemalari bor. Kraska metan haqida, metan bor ekan. Gaz benzin berilgan ma'lumot bo'yicha. Ekranda nomerlarni qoldiraman. 3500 dollar so'ralyapti. Kami bor albatta, bog'lanib ko'rishlar mumkin. Keyingi avtomashinamiz Matiz Best avtomashinasi, 4-chi pozitsiya berilyapti. 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan. 258 000 km yurgan. Konditsionerligidan, konditsioneri bor. Avtomashina benzinda harakatlanadi. Kraska haqida ma'lumot berilmagan, kraskasi bor yo'qligi haqida endi 2012-yil saqlanganmi yo'qmi bir bog'lanib ko'rasizlar, ma'lumotini egalaridan olishlar mumkin. Biz faqat nomerlarini bera olamiz, xolos. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 4200 dollar so'ralyapti. 2012-yil 258 000 yurgan. Agar kraskasi bo'lmasa, petnometnos bo'ladigan bo'lsa, narx yomon aytilayotgan yo'q, 4200 dollardan tushib berishsa agar. 4000 ni pastda berishadi bilishimcha. Bog'lanib ko'rishlar mumkin. Keyingi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi, 2-chi pozitsiya 2015-yilda ishlab chiqarilgan ekan, 78 000 km masofa bosib o'tgan. Xo'p, ABS to'rimiz, konditsionerlari bo'ladi endi. Pult qo'yilgan ekan avtomashinaga. Holati o'zi o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, yomon holatda bas avtomashina. Chiroyli. Endi kraskasi haqida ma'lumot berilmagan. Gazi bor. Gazi bor, metani bor ekan. 11500 dollar narx so'ralyapti. Ikkinchi raqamlarga bog'lanib qo'ng'iroq qilib ma'lumotlarni olishlaring mumkin. Avtomashina Farg'ona viloyatida. Keyingi avtomashinamiz, keyingisi Gentra avtomashinasi, pozitsiya bo'yicha 1-pozitsiya. 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan, yurgan bosib o'tgan masofasi 110 000 km yurgan. Xo'p, ABS kondisioner endi 1-pozitsiyalarda ham bo'ladi. Gentralarga hamma full komplektatsiya, chexol, poli haqida yozilmagan narsalar. Xo'p, 2014-yil 110 000 yurgan, 9200 dollar kami bor ekan. Bog'lanib ko'rishlar mumkin. Avtomashina Farg'ona viloyatida. Farg'ona shahar bo'lishi ham mumkin, faqat Farg'ona berilgan bitta ma'lumot bo'yicha. Bugungi videoroligimiz shulardan iborat edi. Videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalar ham obuna bo'lib, biz qo'llab-quvvatlaysizlar umiddaman. Keyingi videoroligida ko'rishguncha, xayr do'stlar.